Ana. Kelib og'zini ochib qo'nib qaranglar buni. Qush, qush kelib mashinamga kelib qo'nib oldi, ey, mashinamga kelib. Qaranglar, mana bitta hozir qilamiz. To'xtab. Qush nima xohlayapti bizadan? Ha? Ana qarang. Yo'lda ketyapman mana, sekin ketyapman. Kelib qo'nib oldi bu. Kel. Kel, ana ushladik. Ushlab oldim mana endi. Qush chanqaganga o'xshaydi qush. Qush chanqabdi. Muzdekkinaga keldi-da menimcha. Mana. Mana. Kel. Mana. Ya astag'firullah, astag'firullah, ya Alloh, qaranglar. Mo'jizada bu ham bitta. Mendan nimadir xohlayapti bu endi qush. Ya Allohim, ey o'zingga. O'zingga shukr. Mana buni qara. Bu qush nima xohlayapti mendan, ey? Ha? Nima berishimni xohlayapti? Chanqadimikan? Hozir. Bu qush nimani xohlayapti ekan? Nimani xohlayapti bu qush? Ya astag'firullah, astag'firullah, astag'firullah. Ya Alloh, o'zingga shukr. Qara, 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 kelishini qara buni. Menga qara, kelishini qara, ey. E, nima bo'ldi? Nima bo'lyapti? Ketish qara mana ketishini. Ya astag'firullah, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim.